bolaning najosatini yuvsa onaning tahorati buziladimi <coughs> bismillah salatu vassalotu vassalam ala rasululloh ba'd. najosatni ushlash bilan tahorat buzilmaydi hatto bolaniki bo'lsin yoki katta odamniki bo'lsin yoki masalan hamshiralar masalan kasallarni tagini tozalasin qo'li bilan xullas najosatga qo'lini botirgan odam qo'lini o'sha najosatdan yuvishi bilan toza bo'laveradi Tahorat sinish masalasi masalasi boshqa narsa tratsinishda o'sha sabilayndan insonni orqa oldi tomonidan nimadir chiqsa o'shanda torat sinadi bunday nimalarda najosatga qo'lni tiyish bilan hatto najosat, najosat butun badani najosat bo'lib ketsa ham agar o'sha najosatni yuvsa tozalansa ya'ni bo'ldi asosiy narsa najosatdan tozalanish torat sinishi boshqa narsa najosatga qo'li tiyib tozalanish boshqa narsa xullas qo'lini tozalab yuvsa bo'ldi unga torat qilish vojib bo'lmaydi allohu alam